Assalomu alaykum Yusuf Moto kanalining podpiskalari, yurtdoshlar. Talablarga binoan podpiskalarimiz so'rashmoqda. Siz bezatgan bitta avzo qilib bering. Buni narxlari bilan tanishtirib, bitta avzo qilib o'tib ketamiz. Bundan oldin manzilimizdan shuntirib o'tib ketamiz. Manzilimiz Yakkabog' Sharsabz trassasi yo'lida. Orientirimiz ixtisoslashgan prezident maktabi bor. Yonida radar bor, ehtiyot bo'lasizlar. Hop, spijatkalarimizdan ikki xil varianti bor, benzinli, salarkali. Bular maxsus urish uchun mo'ljallangan past baland o'tlarni ura oladi. Hop, balonlari kichkina shiroki balon. Motorimiz benzinli, 9 ta ot kuchi, 177 motor. Frizatkalarimiz 120, parraklari tepasi qalin. Pası ingichka bo'ladi. İki qator steplik bo'ladi. Xo'p. Qisqa-qisqa lunda qilib narxlari bilan cho'ntib ketamiz. Xo'p, buni narxi 17 million so'm. Yus Moto kanaldan keldik deganlarga yana ham bonus qilib skidka qilib beraveramiz. Xo'p, salarkalimizdan 177 motor, 9 ta ot kuchi, bu ham puskashda zavod bo'ladi. Bu yangi dizaynda ishlab chiqilgan. Sababi mana yondagi zashtinglar tikka holatda, ularniki yotiqroq holatda. Bularniki ham parraklari tepasi qalin, pasi ingichka yuqa bo'ladi. Seplarimiz ikki qator. Hop, mana bu alohida 1 million 650 ming so'm makkani alohida chiqarib berish uchun orqa tomonga ag'rab ketmasligi uchun qo'shimcha akan chiqarib beradigan uskunamiz 1 million 650 ming so'm. Bu alohida. Xo'p, salarkan motor blogimiz, motorimiz bu ham puskashda zavod bo'ladi. Qolgan variantlar xuddi o'sha benzinlikdagi ko'rinishlar hammasi o'sha. Balonlari o'sha, skoristlar, xullas hamma yo'q o'sha, faqat salarka motor i jatkasi tikka holatda kelgan. Mana pichoqlarimiz ham bunaqa holatda kelgan. Hammasi yangi. Bizda ishlatilgan texnikalar bo'lmaydi. Hamma narsa. Xo'p, buni narxi qaranglar. Buni narxi 18 million so'm salarkali. Bonuslarimiz da bor. Yusuf Moto kanalidan keldik deganlarga bonuslarimiz da bor. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Faqat yo'l kirasini o'zingizlar berib olib qolasizlar. Mana. Kelaverasizlar. Nomerlarimiz mana o'sha 90005 4145. Yusuf Moto. Like'ni ayamaysizlar degan umiddamiz. Bangladesh tashlayveramiz.